Biza hozir shunaqa zamonda yashayapmizki, qog'ozni qadri odamnikidan baland. Uyat sizlarga, dushmanlarim, yaqinlarimchalik zarba bera olmadingiz. Itlarga it rahbarlik qiladi. Bo'rilarga esa bo'ri hukmronlik qiladi. Endi kalxatlar aylanib yuribdi. Yarador bo'lsa ham bo'ri shoqol emas, bo'ri yolg'iz ham emas. %99 odamlar uchun yoqmasligim mumkin, lekin 1% onam uchun yashayveraman. Canım anam, damarda kanım anam. Pulim yo'q payti ham yur menda bor deydigan bir do'stim bor. O'sha ham sensan, jigar. Boringga shukur. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Ularga aytaman cheksiz rahmatim. Ularga baxshida umrim, xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir, onam jannatim. Sizlarsiz men kimman? 9 oy qorningizda qiynaganim yetmaganday, yana qalbingizga ham ozor berganim uchun kechiring uni. Bozorga chiqibdi quypinay, yetkazdi xudo. Sensiz bir qo'li yo'q nogironman, do'stim. Og'ir kunni boshimdasan, do'st. Mabodo sizga 50 ming dollar yoki sevgan qizingizni tanlash imkoniyati berilsa, qanaqa mashina olardingiz?